Bugün giday kuktan yağlarken nur, nur afşan bağlarda uçraşar edik. Kongilde bir acib halovat huzur, huzur baxş oqşomlar ajraşar edik. Kelasan mı derdim hayırlaşar çok, kelaman deyardim. Sekin imanıp tilimni yutdim. Köşede adamlar 5000 verdi, 3000 verdi. Keyin yürüyim ana uyumda anaqa bog'bon bo'ling, bog'bon bo'ling, bog'bonlik qildim. 75000 verdi, 35000 verdi. O'sha bilan 10 yil tirishlik qildim. Mana oxiri mana bu yil azizgan bir yigit keldi. Menga yordam berdi, menga plastik karta berdi. Hozir mana anaqa pensiya ham bor, xumodan 1 million har oy olaman. Hozir hech qanaqa muhtojlik joyim yo'q, xudoga shukr. Qo'shiq aytganman, qo'shiq faqat menda yolg'izlikdan, yolg'izlikdan men uch onam bo'lardi, xudo rahmat qilsin. Uyda qo'shiq men uchun bir ilhom bo'lardi, faqat ilhom bo'lardiki, o'sha dutorda birinchi ashir aytganman, keyin torda ashir aytganman, faqat bu odamni ruhiyatini yolg'izlikdan marhum qilish uchun, yolg'izlikni yo'q qilish uchun faqat. Endi bizlar urug' aymog'imiz yo'q, bitta ona bilan yashaganmiz, shuning uchun qo'shiq bizga ruh bergandi faqat bo'ldi. Buni biz san'atkorni qo'shiq demaymiz. Bu bir yolg'iz odamni qo'shiq deymiz. Ashaq deyman. Yolg'iz odamni qo'shiq. Faqat o'zim uchun qo'shiq yozganman. Bu yuragimga malham bo'lish uchun faqat. Men san'atkor bo'lib to'yda yurib ashir etmaganman. O'zim yozib, o'zim ashir etib, o'zim to'qib, men o'zim o'rganganman hammasini. Chor atrofga boqmoqdaman. Azon ezgin, azon ezgin. Ko'p eslayman o'sha ishlarni. Eski birinchi ashulalarni. Ey shum taqdir ne uchun meni aldading? Ey shum taqdir ne uchun ustimdan kulding? Ey shum taqdir ne uchun menga baxt berib? Ey shum taqdir ne uchun uni qaytarding? Sizni ko'rib lol qoldim, ko'zlarimda nur yondi. Eshitib o'shal xabarni, yuragimga qor yog'di. Sizni ko'rib lol qoldim, ko'zlarimda nur yondi. Eshitib o'shal xabarni, yuragimga qor yog'di. Xazon rizgi sadarayxon soyasiday so'ndi tuyg'u so'ndi sezgi chor atrofga boqmoqdaman. Xazon rizgi xazon rizgi. Siz baxtlimisiz? Ha, baxtliman. Xudoga shukr. Yaqin hayotim yaxshi o'tdi. Shoirlarni yaxshi ko'raman. Shoirlar ular fikr kuchli, so'zga ular usta, so'zga. Ey gulim, ko'zlarga yoshlar to'lganda soyamiz qo'shilgan damlarni eslang. Qashqirlar galasi atrofimizda qonsirab kezar. Mana bo'ldi. Bitta hayot. Hayotni hech qachon uvol qilish kerak emas. Uchrashar edik. Ko'ngilda bir ajib halovat huzur. Huzur baxsh oqshomlar ajrashar. Nazir aytadi degan diktorim bo'lardi, elektrik menga ashir yozib bering dedilar. Mayli yozib beraman deb. Musiqasini yozib, she'rini berdi, men she'rini berdim. Ularni ashirlari keyin men ham ijro etdim. Studiya yozdik, uni Yulduzning yer osmon degan filmda qo'yib yuborishdi. Sog'inchlar bag'ringni o'rtasa damoq, kelaman demaysan, kelgin kelsa ham. Kelasanmi derdim hayırlaşar çok, kelaman deyardin sekin imanı. Dilimning uchida hanuz şu soroq, hanuz yuragimni aylay
Men ko'proq odam aytadi, hayot deydi murakkab deydi. Men aytganmanki, hayot murakkab emas. Hayot go'zal. Bahor bor, qish, yoz, kuz, daraxtlar bor, quyosh bor. Keyin yomg'ir, qor bor. Odamlar murakkab. Odamlar, hayot murakkab emas. Aylaydi mayi. Qarus yuragimni aylaydi mayi. Thank you.